Ey, bor naryoqda o'ynab bosh qiladigan ishing yo'qmi sani? Kelvosalaring, cho'milaman, cho'milaman. Uyingda hammoming yo'qmi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi bolam? Asallarim mani. Sardor! Sardor! Sardor? Ha, bolam? Jiyanlaringni unaqa haydayapsan? Cho'milmoqchi bo'ldi, suvni to'kib tashlaganman. Nimaga to'kib tashlaysan? Kuni suv bo'lsa. Bolalarni uyga olib borib tashlaganman, onasinikiga. Hozir akam bolalari keladi, cho'miladi, hammasi kirib yotibdi. Kiyib olgan kiyimlarni qarang. Voy bolam, hali shunaqa darajaga yetdingmisan? A? Shunaqa o'zgarib ketdingmisan? Nasihat o'qivermang, oyi. Menga qaragin, oyoqqa turishingga kim yordam berdi? A, endi o'zingdan ketib qolibsan, a? Qilgan bo'lsa, ukasi uchun qilgan ekan, xo'p? Sen nimaga jiyanlaringga shunaqa qila olmayapsan? Sen qanaqa tarbiya olyapsan? Yomon, lekin dilimni og'ritding, bolam. Arzimagan basseyn deb. Shunaqa qilasanmi jiyanlaringni? Tan namoz o'qirmish bu bola. Ey, hayfsandagi o'g'il.